qilishgan qandlarning umuman hayotlari qanday boshlandi va qanday yakun topdi, bunga o'zlari guvoh bo'lishlari mumkin. Juda ham qiziq. Albatta, albatta. Mazza qilib konsertga tashrif buyurib, u yerda nafaqat qo'shiqlarni, balki kinoni ham ko'rish mumkin bo'ladi. Bir boshqacha kino sababini aytganda, bu avvalgi konsertda biz gastrolda birga bo'lganmiz. Albatta, Moskva shahrida, Rossiya Federatsiyasi bo'ylab bo'lgan turda birga bo'lganmiz. Ya'ni o'sha konsertda Dilshod aka ham yonimizda bo'lganlar, har doim bizni qo'llab-quvvatlab. Va bu yil ham o'ylaymizki, o'sha Moskvichi guruhimiz bilan boramiz yana. Boshqacha yo'nalishda bo'lgan sababi shuni ham aytib o'tish kerak bo'ladiki, u yerga borganda muxlislar juda ham bir boshqacha kutib olishdi. Hattoki bu kinoni o'zim tomosha qilishimdan qat'iy nazar yana tomosha qilgim keldi. U yerdagi muxlislar bilan birgalikda ko'rgim keldi. Tomosha qilib, ular bilan birgalikda nima deydi, haligi his-hayajon bo'ladi-yu. Albatta, chunki har bir auditoriyani o'ziga yarasha aurasi bor. Qabul qilish, masalan, o'sha muxlislarni, umuman o'sha auditoriyani qanday qabul qilishidan kelib chiqib, o'zgacha bir siz ham shundan ta'sirlanasiz-da. Shundan kelib chiqib, demak, muxlislarimiz o'ylaymizki, umuman Sarvar va Komil ijodiga befarq emaslar. Juda ham o'sha Instagramdagi konsert dasturlaringizni o'sha kuzatib borganimizda ham shunga guvoh bo'ldikki, har bir qo'shig'ingizni o'ziga yarasha muxlislari bor va qabul qilinishi ham o'ziga xos bo'lgan. Albatta, rahmat, rahmat. Juda ham xursandmiz. Muxlislarimizdan birinchi o'rinda minnatdormiz. Sababi har doim o'sha mana bir nechta davlatlarda, bir nechta shaharlarda bo'lib o'tdi bu gastrol safarlari. Har doim har qaysi shaharda boshqacha kutib olishdi, ya'ni biz kutmagan darajada. Mana misol uchun o'sha Toshkent shahrida bo'lib o'tganda biz juda ham shok holatda tushganmiz konsertda. O'ylaganmizki, mana misol uchun Rossiyada ham shunaqa bo'ladi, lekin Rossiyada undan ham boshqacha bo'lgan. Har doim har qaysi, ya'ni o'sha siz haqsiz, har bir jamoaning o'zini psixologiyasi bor ekan. Misol uchun o'sha filmni ham qaysidir epizodlarida misol uchun Toshkent shahrida hayqiriqlar bo'lgan bo'lsa, Rossiya shahrida boshqa bir epizodida hayqiriqlar bo'lgan. O'sha uchun u bir jamoaviy psixologiya. Albatta. Keling, konsert, ya'ni yangi bo'lib o'tadigan konsertga kelib to'xtaladigan bo'lsak, nechta trekdan iborat? Nechta trek bo'ladi? Bu konsertda nechta trekni tinglashimiz mumkin? Qanchasi yangi trek, eski treklar ham bu yerdan o'rin egallaganmi, yo'qmi, shular haqida ham birozda ma'lumot berib o'tsangiz. Albatta, bu bo'lib o'tadigan konsertimiz avvalambor o'sha 1 va 2 may kunlari Istiqlol san'at saroyida, yurtimizning eng ko'rkam saroylarining birida bo'lib o'tadi. Konsert o'sha 100% jonli ijroda bo'ladi, xudo xolasa albatta. Va bu konsertda 6tami? Yo'q, 7tami. 9ta. Siz 9ta 9ta yangi tarona joy olgan. Qolgan 11ta tarona bu o'sha muxlislarimiz qalbida yaxshi o'rin olgan taronalar. Ya'ni bu taronalar jonli ijroda taqdim etilganligi bois bu bari boshqacha shaklda bo'ladi. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi, yangi taronadek quloqqa eshitiladi, chunki fonogramma emas, jonli ijroda chalishadi. Va bu safar asosiy urg'uni biz rok yo'nalishiga qaratdik. Ya'ni konsertimiz aynan o'sha rok yo'nalishida bo'lishi kutilmoqda. Juda ham soz. Yana bir savol. Konsertda duet ham bo'ladimi? Bu sir. Bu sir. Juda bir. Yo, agar duet bo'ladigan bo'lsa, nechta duet? Endi kim bilan deb so'rayotganim yo'q. Nechta duet bo'ladi? Bittami, ikkitami? Endi bilasizmi? Keling, qiziqtirib qo'yinglar, shu oxirigacha. Duet bitta bo'ladi. Lekin bu sir, buni ayta olmaymiz kimligini, chunki o'sha konsertda tushgan muxlislarga kutilmagan bir holat bo'lishini xohlaymiz. Voy, aytvoraman, bu hozir kimligini deb aytardim, lekin bilmayman. Keyinchadan so'ng bilib olamiz hammasini. Xo'p, savollar. Bilasizmi, mana shu aynan konsert repetitsiya jarayonlarini kuzatishda shunga guvoh bo'ldim, o'zim shaxsan ko'rdim. Aynan sizni tomoningizdan, demak, o'tgan yili ijro jonli tarzda bo'lgan, lekin cholg'uchilar biroz fonogrammadan foydalanishgan ekan. Bu yil 100% jonli ijroda bo'ladi degan e'lon bo'ldi. Albatta, albatta. Bundan tashqari qarang, agar masalan cholg'uchilar bilan ishlash baribir o'ziga yarasha qiyinchilik tug'diradi. Albatta, albatta. Repetitsiya jarayonlarida hozir mana aytishadi-ku, miks holatiga kelib ketish kerak-da. Ijrochi ham, cholg'uchilar ham shunaqa holatga, darajaga yetdinglarmi? Tayyormisiz deb aytolasizlarmi? Bir-birini to'ldirish, ya'ni
60% juda to'g'ri savol bo'ldi, lekin hali vaqt bor, yana deyarli 20 kuncha vaqt bor. Chunki hozir biz asosiy vaqtimiz aynan o'sha konsert repetitsiyasi emas, konsert filmiga qaratilgan. Chunki filmni dublyaj jarayoni bor, uni suratga tushirish jarayoni bor. Shuning uchun band bo'lib qolmoqdamiz, lekin o'sha jonli ijroda siz to'g'ri ahamiyat bergansiz. Misol uchun mana bitta xonanda agar xato qilsa yoki bir qanaqa duram xatolik ro'y bersa, u yerda kompyuterdan ketmayapti deysiz. Uni har trik jon chalmoqda, ya'ni trik inson. Bitta insonni eshitmay turib uni chala olmaydi. Misol uchun men xato qilsam, ketdi guruhda 6 ta bola xato qilishni boshlaydi. Ya'ni bu xalqaga o'xshaydi. Bitta inson xato qildimi, qolganlari ham xato qiladi. Shunaqa narsa repetitsiyada kuzatilmoqda. Lekin biz harakat qilamiz, albatta o'sha 20 kuncha yana vaqt bor. Biz chin dildan, ya'ni anu at dushi deydi-yu, agar yopishib xohlasa repetitsiya jarayoni ketsa, menimcha o'sha siz aytgan jipslashuv ro'y beradi baribir. Endi qarang, agar masalan har bitta konsert dasturini o'ziga yarasha fishkasi bo'ladi-da, misol uchun xonandaning tashqi ko'rinishi yoki dekoratsiya deymiz, yoki mana siz aytgandek sizlarda hozir o'sha kino konsertdek deyilganda, masalan o'sha kinoni birinchi planga chiqib sizlar ikkinchi planga o'tib qolishdan kelgan inson har bir narsani o'sha balansda siz aytgandek tomosha qiladi baribir. Butun bir kompozitsiyaga aylantiramiz degan bir niyatda sizlar. Niyatda, lekin asosiy e'tibor baribir yana o'sha jonli ijrodaga qaratilgan. Filmdan ham ko'ra bu safar o'sha jonli ijrodagi konsertga juda ham katta urg'u berilgan. Haqiqatan mana shu joy konsertni fishkasi bo'ladi degan bir katta umiddamiz. Shu biz ham shunga aynan o'sha niyat qilmoqdamiz va shuni kutmoqdamiz. Bugungi premyera haqida biroz gaplashsak, bu qo'shiqning nomi o'zi qiziqarli tuyuldi o'sha kirganimizda. Nimaga aynan fevral, 10-fevralmi? Yo'q, fevral. Qo'shiqqa nomi fevral. Nimaga 10-fevral bo'ldi? Yo'q, 10-aprel premyera bo'ldi. 10-sanaga. To'g'ri, siz to'g'ri ahamiyat berdingiz. Nima demoqchimanki, o'sha bu tarona o'tgan yilgi o'sha konsert dasturimizdan so'ng to'g'risi biz, men o'sha yana bir bor qaytaraman, biz kutmaganmiz bunaqangi konsertni, ya'ni o'sha muxlislarimizni mana videolar chiqdi, o'sha ko'rgan bo'lsangiz kerak, So'rama taronasi yoki o'sha Ay taronalari YouTube'da chiqdi. To'g'ri, muxlislar birga jo'r bo'lib kuylagan bo'lib bo'ldik. Biz uchun bu juda ham bir shok holat edi va shunaqangi bir eforiyaga tushib biz xohlamadik. Aynan mana shu fevral 15-16 fevral kuni tugashini, ayniqsa o'sha konsertning ikkinchi kunida Komil bilan o'sha repetitsiya jarayonida o'sha grim xonasida ham voy, bugun oxirgi kun o'tib ketadi-ya mana shu kunimiz ham. Qani edi shu yana bir 3-4 kun konsert bersak yoki shu kun tugamasa, muxlislarimiz bilan o'sha diydor ko'rishish tugamasa degan bir fikr bo'ldi-da va shundan ilhomlanib aynan o'sha kuni bu tarona yozildi. Ya'ni 1 yil, 1.5 yil oldin bu tarona yozildi. Fevral deb nomlandi. Lekin bu taronani o'sha fevral oyida taqdim qilishimiz kerak edi. Endi bu o'sha chunki bu biz trilogiyasidan ikkinchi qismi aynan voqealar rivoji hammasi fevral oyi bilan bog'liq. Ya'ni o'sha fevral oyi tugasa, u ikkita sevishgan ajraladi. Ya'ni faqat ularda fevral oyi bor. Martdan boshlab ular ajralishadi, ya'ni to'yi bo'ladi, boshqa bo'ladi. Endi bu premyerani hozir ko'rasizlar. Va o'sha uchun chambarchas bo'lganligi uchun fevral oyida taqdim qilishimiz kerak edi, lekin ulgurmadik, chunki gastrol safarlari o'sha fevral oyida Moskvada yana bir bor gastrol bo'ldi. O'sha uchun ulgurmadik-da, lekin endi komik shaklida, animatsiya shaklida bo'lganligi uchun bu juda ham katta vaqtni oldi, ya'ni o'sha klipni tayyorlash jarayoni. O'sha uchun biz ulgurmadik. Mayli, lekin o'sha bahorda ham qish tarovatini his eting degan labellar bilan premyera qilmoqdamiz. Endi aytadiki, qo'shiq qanday bo'lishidan qat'iy nazar, qish haqida kuylanadimi, bahor haqidami? Agar qo'shiq muxlislarga, tinglovchilarga yoqsa, u qo'shiqni qishda ham, yozda ham tinglashadi. Shunday ekan, bu qo'shiqni tinglash vaqti keldi. Soat minglar esa 18 dan 21 daqiqa o'tganini ko'rsatmoqda. Muallifalarga kelib to'xtaladigan bo'lsak, so'zi, musiqasi, aranjirovkasi barchasi Sarvar va Komilga tegishli. Agar yo'q, boshqasi deb aytganingizda boshqa bo'ladi. Yo'q, hozircha shokka tushmaysiz, sababi o'zimiz har doimgidek harakat qildik va o'ylaymizki, bu muxlislarga yoqadi.
judayam soz. Demak, Zavqli to'lqinda premyeram Sarvar va Komil Fevral deb nomlangan tarona, bu taronani tinglab bo'lgandan so'ng YouTube orqali ham bemalol bu taronaga ishlangan klipni bemalol tinglab baho berishingiz mumkin bo'ladi. Albatta, shu bilan bir qatorda elektron belgisi FM101 Telegram messenjeridagi manzilimizga va 140-10-10 raqamlarga qo'ng'iroq qilib fikrlaringizni bildirishingiz mumkin va bugungi premyeraga omad. Zavqli to'lqinda premyera Sarvar va Komil Fevral FM101 to'lqinida jarang sochib o'tdi. Endigina bizning to'lqinimizga ulangan, moslashgan muxlislarimiz bo'lsa, assalomu alaykum. Bu radio O'zbek taronasi Bultur balasida esa Dilshod Solihov va hamkasbim Laylay, mehmonimiz esa benom guruhi, ya'ni Sarvar va Komil. Xush kelibsizlar yana bir bor. Xushvaqt bo'ling. Rahmat. Zerik qolmadinglarmi? Meni qo'shig'imni tinglab zerik qolmadinglarmi? Yo'q, yo'q, yo'q. Qo'shiqni tingladik. Ana endi esa fikrlarni qabul qilsak ham bo'laveradi. 140 10 10. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Oqshomlar xayrli bo'lsin. Sizga ham oqshom xayrli bo'lsin. Zavqli to'lqinda sizni xush ko'rdik. Mana bugun bizning premyeramiz ajoyib tarzda amalga oshirilmoqda. Qo'shiq mualliflarining o'zlari shu yerdalar. Marhamat, fikrlaringizni bildirishingiz mumkin. Assalomu alaykum Dilshod aka. Assalomu alaykum. Sarvar aka. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Salomat bo'ling. Muxlisimiz mana qo'ng'iroq bog'landilar. Ruslan, sizga qo'shiq yoqdimi? Qaysi jihatlari ko'proq yoqdi? Shular haqida aytib o'tsangiz. Qo'shiq juda ham zo'r bo'ldi. Ayniqsa qo'shiqning sarlavhasidan boshlab bir betakrorlik bor. Haqiqatan ham mana shu fevral haqiqatan ham rahmat. Siz aytib o'tganingizdek, asl tanlamaydi qo'shiq, yurakka yoqsa bo'ldi. Shuning uchun qo'shiqdagi ijro chiroyli bo'lgan. Shuning uchun nima deymiz, hozir hayajondamiz, tarixga tiloji, hujjatlarga omad tilaymiz. Oldindagi konsert, imtihon konsertida, kino konsertida yaxshi o'tib olishlariga tilakdoshmiz. Katta rahmat, katta rahmat. Juda ham samimiyligi sezilmoqda. Xorazmda ham bir mana Buxoroda konsert berdinglar, savolga komlaga endi Xorazmga bir kelib, ustroyli qilib konsert berishingizni. Albatta, albatta. Hozir shu aynan mana shu Xorazm viloyatida konsert bo'lib o'tishi haqida muzokaralar olib borilmoqda. Tez orada sanasini e'lon qilamiz. Juda ham soz. Sizga esa katta-katta rahmat. Xorazm ahliga ham alangalik salomlarni yo'llab qolamiz va bu yerda kelayotgan fikrlarni bo'lib o'tadigan vaqt keldi. Assalomu alaykum. Tarona zo'r, menga juda yoqdi. Sarvar va Komilga omad. Samarqanddan Guli bo'laman debdilar. Juda ham soz. Guli, sizga rahmat. Rahmat. Sog' bo'ling, yomon bo'ling deb qolamiz. Xo'p, kengizga keladigan bo'lsak, assalomu alaykum. Quvnoq va romantik boshlovchilar debdilar. Va alaykum assalom. Sarvar va Komil akalar, sizlarga ham alangalik salomlarni yo'llab qolaman. Tarona super gap bo'lishi mumkin emas. Mazza qilib tingladim. Eng muhimi bu benom guruhidan. Nasib etsa klipini ham tomosha qilaman. Shilarda omad deb Buxorodan Laylo jo'natdilar. Qalay siz do'koningiz bo'lsalar kerak. Laylo. Rahmat. Kengisi, tez-tez o'qishga harakat qilaman. Bu yerda kelayotgan maktublar soni juda ham ko'p. Qo'shiq bizga juda yoqdi. Sarvar va Komilning ijodlariga omad, konsertlari ham omadli o'tishiga chin ko'ngildan tilakdoshiman debdilar. Ashaddiy muxlislardan biri Mohinur Buxorodan debdilar. Addushi okalar debdilar. Juda ham soz mana. Rahmat, rahmat, rahmat. Juda ham xursandmiz. Endi to'g'risini aytganda, qo'shiqni hamma har xil qabul qiladi. Chunki birinchi premyerada shunaqa fikrlar bo'ladiki, "Oke, qo'shiq menga yoqmadi" deydi. Shu bir hafta o'tgandan keyin, "Oke, qo'shiq zo'r ekan. Qo'y bering" deyshadi. Endi shuncha bu qo'shiqni qayta-qayta tinglaydigan muxlislarimiz ham bor. Agarda bu qo'shiq sizga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol efirlarda so'rashingiz mumkin bo'ladi. Yana bir joyi ham bor-da, masalan, avvalgi qo'shiq muvaffaqiyatli chiqqani uchun, masalan, chunki bu biz juda ham yaxshi qabul qilishdi. Keyingisi qanaqa bo'larkin degan xavotir ham bo'lishi mumkin-da, chunki insonlarda shunaqa holat bo'ladi, yo, oldingisi baribir yaxshi edi deb, keyingisini qabul qilishlari biroz qiyinroq bo'ladi. Lekin sizda xavotir bo'lgan bo'lsa kerak, hozir qanday qabul qilisharkin bu? Yo'q, yo'q, qo'shiqni tinglaganimda, fevral haqida, aprelda qanday qabul qilishar? Aynan qo'shiqning fishkasi ham shu bo'lishi mumkin, chunki bahorda qanaqa fevral degan qo'shiq bo'lishi mumkin deb, birinchidan qiziqish uyg'otadi tinglovchilarda. Va qarangki, juda ham chiroyli fikrlar bo'lmoqda. Umuman yaxshi qabul qilishdi. Bu bilan ijodkorlarni tabriklaymiz. Rahmat. Jonli bemalol ko'rishimiz mumkin. Albatta, bu yerda muxlislar yozishmoqda. Moskvadan adashmasam, assalomu alaykum Sarvar va Komil. Sizlarni ko'rib turganimizdan, tinglab turganimizdan juda ham xursandmiz debdilar. Bu yerda boshqa bir ijtimoiy tarmoqlardan ham qabul qilmoqdamiz. Sababi Instagram
tarmoqlari ham bor. Instagramga alohida to'xtalamiz. Bu yerga, ya'ni Moskvada konsertlarda bo'lganmiz. Qo'shiqni tingladik, fevral haqida qo'shiq bir juda ham chiroyli chiqdi. Ma'qul keldi bizga. Ijodkorlarga esa omad tilab qolamiz deb. Rahmat. Yakun yasalgan bu yerda juda ham ko'p fikrlar bo'lmoqda. Juda ham chiroyli fikrlar bilinmoqda. So'zi ham o'ziga yarashgan qo'shiqni, musiqasi ham, lekin hali klipni tomosha qilganimiz yo'q. Lekin bugun albatta klip tomosha qilib, endi hoziroq kirib ko'rishligi mumkin. Like qo'yib qo'yishdi, like bosib qo'yamiz degan ma'noda bo'lsalar kerak albatta. Rahmat, rahmat. Hoziroq ko'rishligi mumkin, ya'ni o'sha YouTube tarmog'ining Rizanova kanalida ushbu klip premyerasi ma'lumcha uje bo'ldi. Chunki bir vaqtda e'lon qilingan. Va u yerda bir vaqtda e'lon qilingandi. Qarang, mana shu fikrlarni eshitmoqmiz, o'qib chiqmoqmizdek. Masalan, ijodkor sifatida o'zingizlar bilasizlar, misol uchun qanaqa kamchiliklari bor, qanaqa joyi yaxshi chiqdi? Shu bir faqat yaxshi fikrlarni kutganmi deylar yo negativ ham qaysidir kutganmi deylar? Yo, endi bilasizmi, mana bunaqa narsada, misol biz xabaringiz bor, o'zimizga ham tashqari boshqa san'atkorlarga ham qo'shiq yozib beramiz. Bu juda ham 8 yil davomida qo'shiq yozamiz va ko'p o'sha premyeralarni har birini eshitib boramiz. Aynan o'sha FM 101 radio to'lqinlarida eshitib boramiz va eng yomonidan tortib eng yaxshi deyilganigacha eshitib biz tayyormiz, ya'ni ko'nikib ketganmiz bu narsaga. Lekin mana o'sha sizlar bilan bir vaqtda fan klubimiz bor, ya'ni o'sha Telegram tarmog'ida benom fanzon, benom pastki chizg'icha fanzone, o'sha fanzonda premyera qilganimizda shunaqa eng ashaddiy muxlislarimiz yig'ilgan aynan shu fan klubda. Shunaqa fikrlar bo'ldiki, yo'q, aka, baribir o'sha chunki bu biz trilogiyasining birinchi qismi taronasi, eslamading taronasi baribir boshqacha bo'lgan. Bu ham zo'r, lekin u boshqacha bo'lgan degan fikrlar baribir bor. Endi har bir inson o'zgacha baribir tasavvur qiladi. Lekin bu qo'shiq endi eslamading taronasi, masalan, 15 yoshdan 35 yoshgacha auditoriyani mo'ljallagan bo'lsak, bu tarona bilan biz aynan o'sha 20 yoshdan tortib 40 yoshgacha bo'lgan auditoriyani mo'ljallaganmiz. O'sha uchun fikrlar har xil bo'ladi baribir. Demak, bejizga o'sha har bitta boshqa ijodkorlarga ham yozib bergan qo'shiqlarni eshitishmasak, o'sha kamchiliklarni o'zlarida qilmaslik uchun eng yaxshisini olib qolish uchun. To'g'ri, bu yerda mana Dilya ismli muxlisamiz ham yozyaptilar. Men klipni ko'rib bo'ldim. Ana. Buxorodan Dilafruz bo'laman deblar. Klipga mana qanday bo'lsa o'qib eshitiryapman. Klipga gap so'zsiz, gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham bir chiroyli ishlangan klip bo'libdi deb Buxorodan Dilafruz deb yakun yasaganlar juda rahmat. Sog' bo'linglar. Samarqanddagi, Buxorodagi, Xorazmdagi, umuman butun O'zbekistonda, butun sher, butun yer sharidagi muxlislarga kattakon rahmat deb qolamiz. Soat millar esa 18 dan 33 daqiqa o'tganini ko'rsatmoqda. Bu yerda yomon fikrlar bo'lgani yo'q umuman. Sababi mana hozir biz bu yerda o'qib chiqdim, hammasini bir xil shu qo'shiq menga yoqdi, so'zlari ma'qul keldi. Shuning uchun hozir Samarqanddagi, Buxorodagi deb aytib o'tganim sababi hamma yerdan yuborishgan chiroyli bildirilgan anaqa fikrlar. Endi benom guruhi bevosita o'zi qatnashayotganidan xafa bo'lishmasin deb menimcha yozishayotgan bo'lsa kerak. Lekin bilasizmi, o'sha haqiqiy bahoni biz qattan bilamiz. Ya'ni o'sha YouTube'da klip chiqqanida bir sutka ichida kommentariyalarda bo'lsa. Kommentariya, lekin bir sutka ichida ko'ruvlar soni nechtaga yetsa, biz o'shandan bilamizki, ha, yoqibdi yoki yoqmabdi. Masalan, o'sha eslamading taronasi bir sutka ichida 500 ming ko'ruvlar soni bo'lmoqda, 400 ming. Va mana bunisini ham kutib qolamiz. Demak, ashaddiy muxlislarimiz aynan o'sha tarona yoqqanligini aynan shu yo'l bilan isbotlashi mumkin. Ya'ni YouTube tarmog'ida Rizanova kanalida fevral klipini tomosha qilib, ko'ruvlar sonini oshishi bilan bizga isbotlab berishligi mumkin. Haqiqiy bahona. Kerakli, hozir sizga savol. Hozir mana agarda bu klip qo'yilgan bo'lsa, qani birinchi internet bormi? Nechta ketgan bo'lishi mumkin? Nechta ko'rilgan bo'lishi mumkin? Mana bu taxminan 2000 ta bo'lishi mumkin. Yoki bir 1000 ta bo'lishi mumkin. Hozir chunki hali necha minut bo'ldi? Bir 5 minut. Qo'yilmagan. Hali qo'yilmagan. Yo'q, mana treylerda turibdi bu yerda. Treylerni tomosha qilishgan bo'lsa kerak. Hali qo'yishmadimi? Endi mana joylashayotgan ekan. Ha, shunaqami? Unda qanday qilib ko'rib bo'libdilar muxlisimiz shu narsani? O'shanga men ham hayron bo'lyapman. Qanday qilib tomosha qildilar? Yo'q, to'xtang, video. Yo'q, aniqi fan zonda bizda o'sha birinchi bo'lib, menimcha fan klubimizga a'zo bu qiz. Bu yerda fan klubda birinchilardan bo'lib premyera bo'ladi. Tanishib bilishmi bu yo'g'i? O'zingizni kelaga oldinglar. Yo, a'zo bo'lsalar kerak, bilmadim. Men endi fan klubga a'zo qatnashchilarini bilmasam.
Xo'p, kelishdik. Hali yo'q, ha? Va, rizanom va. Va. Kanallar negadir kech qolyapti. Muxlislarni kutirish yaxshi emas. O'rtalar dedi. Kelishib turish bo'lamiz. Hozir reklamada tinglaymiz. Reklamadan so'ng esa o'ylaymizki, bu joylashtiriladi va ko'ramiz qani efir yakunigacha nechta prosmotr bo'lishini. Ko'ruvlar soni. Ana undan so'ngisi juda ham ko'p bu yerda savollar bo'lyapti. Ya'ni Instagram tarmog'ida shunday hozir bir loyiha desak ham bo'ladi. Bu bilmadim, loyihami yoki bu qanday konsertga yo'llanmami? Ha, albatta, albatta. Kuylashadimi duet endi bilmadim-ku. Aksiya desak ham yo'q. Aksiyaga o'xshagan yo'q. Tanlov deylik. Muxlislar ichida. Muxlislar orasidagi tanlov bo'lyapti. Shu haqida ham to'xtalib o'tamiz, chunki bu yerda juda ham ko'p savollar faqat shu haqida bo'lyapti. Haqqoniymi? Albatta, hamish bilish bo'lyaptimi? O'zicha marafon bo'lib ketdi, deymi? To'g'risini aytganda marafon bo'lib ketdi. Aksiya yoki tanlovdan ham o'tib ketdi. Juda ham ko'p. Hattoki o'zimizni hamkasblarimiz ham bu qo'shiqni kuylab. Endi meni shunday qo'l bilan ko'rsatishyapti, emas? Videoni yuborish kerak edi. Endi Jamshid akamga ko'rsatsam, Jamshid akam aytlarki, juda ham chiroyli kuylab yuboribsan. Demak, kuylash kerak bo'ladi deganlar uchun o'tirishmadi endi. Xo'p, oldinda reklamadan so'ng esa biz yana suhbatga qaytamiz. Bemalol yana o'z fikrlarimizni, ya'ni savollarimiz bo'lsa, savollarni bemalol berishimiz mumkin bo'ladi. Bugungi mehmonimiz Sarvar va Komal FM 101 to'lqinida. Zavqli to'lqinda Frus guruhi Maya deb nomlangan tarona musiqiy tanaffus qilib oldik desam adashmagan bo'laman. Alabay. Albatta, o'ylaymizki, tinglovchilarimiz hali hamon biz bilan mehmonlarimiz borligini bilib turishibdi. Umuman olganda, bugungi mehmonlarimiz o'ziga yarasha bir sezilib turibdi konsert oldidan. Hayajon bor, o'ziga yarasha. Bir tashvishlar, o'ziga yarasha bir fikrlari konsert dasturi haqida umuman juda ham ko'p gapirsak bo'ladi-yu. Lekin shu qatorda, hattoki efir ortida ham konsert haqida bizga to'liq ma'lumot berishmayapti. Endi bu sir bo'lsa degan bir ma'noda birozda qizdirishmoqda shu qanday bo'lar ekan deb o'ylashlik uchun. Xo'p, men aytib o'tdim, ya'ni reklamadan so'ng Instagram manziliga borsa to'xtasak, u yerda juda ham kuchli tanlov bo'lyapti lekin. U tanlov haqida. Ha, juda ham kuchli bo'lyapti, sababi o'zim ham tomosha qilyapman. U tanlov fikri bilasizmi? Yo'q, mana bu har bir mana o'tda singillarimiz, do'stlarimiz mana kuylashgan professional darajada kuylashyapti, to'g'ri aytganda. Hattoki cover qilib kuylayotgan tinglovchilar yoki muxlislar ham bor, o'zi bir boshqacha chiqqanda. Yo'q, u yerda rep kuylayotganlar ham bor. Ha, shunday qo'shiqni rep yo'nalishida. Agar masalan qarang, mana shu marafondagi tanlovdagi boshqa bir yo'nalishda juda ham maromiga yetkazib kuylangan, misol uchun muxlisa, yoqdi deylikda. Shunaqa bir g'oya bersa-da, misol uchun men rep yo'nalishida sizlarning qo'shig'ingizga bir qo'shiq aytaman, sizlar bilan duet sifatida. Va sizlar o'z yo'nalishingizda dedim. Shunaqa holatdan bo'lishi mumkinmi yo aynan original tarzda kuylanishi kerak? Yo'q. Ya'ni bu o'zi endi boshidan keladigan bo'lsak, bu fikr qanaqa tug'ildi? Eslamading taronasi taqdim etilishi bilanoq bizani o'sha Telegram tarmog'imizda va o'sha internet tarmoqlardagi sahifalarimizda ko'plab videolar kelishni boshladi. Ya'ni hamma etib o'sha bizani atmetka qilib yuborgan ekan va menda shunaqa bir fikr paydo bo'ldiki, keyin mana shu o'sha bizga yuborayotgan ishtirokchilar orasida, muxlislar orasida shunaqangi bir tanlov qilaylik. Va prodyuserimiz Jamshid Hojiniyozov hozir o'sha bevosita konsert rejissyori ham hisoblanadilar. Ya'ni o'sha chunki bu biz konsertini rejissyori tayyorgarlik jarayonida shunaqa fikr berdilarki, ki konsert paytida muxlislarni sahnaga chorlab, jonli ijroku sahnaga chorlab, muxlislar bilan duet qo'ylaymiz, bu bir umr xotirasida qoladi, shunaqa bir fikr qilaylik deganlarida, unda keling eng o'sha munosiblarini chorlab qolamiz sahnaga deb shunaqa bir fikr paydo bo'lib, Instagram tarmog'ida sahifamda e'lon berdim. Ya'ni o'sha kim o'sha eng ko'p ko'ruvlar soni va like yig'gan inson biz bilan bir sahnada duet kuylash imkoniyati mavjud deb. Bu hammasi haqqoniy, ya'ni o'sha tanish bilish yoki o'zimizni odamlar emas, o'sha kim hashtaglarni to'g'ri bajarsa, ya'ni to'g'ri kommentlar izohlarda shartlarni to'g'ri bajarsa, o'shalarni tanlab olmoqdamiz va eng ko'p like yig'gan insonni albatta sahnaga chorlab qolamiz va bu hali bu tanlovning birinchi qismi. Endi biz serialchi guruh bo'lib ketdik. O'sha tanlovning ikkinchi qismida
tanlovning ikkinchi qismida ham imkoniyat bor edi. Sababi chunki videolar bir kunda kelmayapti. Har kuni kelganligi uchun mana misol uchun birinchi kun qo'yilgan videoda ikkinchi kungiga nisbatan layk ko'p bo'ladi. Xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Chunki bir kun oldin chiqdi, vaqt ko'p bo'ldi odamlar ko'rish uchun. O'sha uchun hozir mana saralab oldik. Endi video qabul qilinmaydi. O'sha endigi hozir qolgan ishtirokchilar orasida ikkinchi bosqich tanlovini e'lon qilamiz va yutgan g'olib inson bilan bir sahnada duet kuylaymiz. Albatta. Buni nega aytayapmanki, YouTube'da karaoke versiyasi ham chiqdi. O'zim mazza qilib kuyladim. So'zlarini bilmasam-da, lekin boshqacha qilib kuyladim, cover versiya bo'ldi. Demak, mana savol bergan muxlislarimiz, muxlisalarimiz bu haqqoniymi, yo'qmi deganlarga mana aniq javob oldik. O'ylaymanki, bu yerda tanish bilishchilik bo'layotgani yo'q. Yo'q. To'g'risini aytishim mumkin, hattoki meni qo'shig'imni ham qabul qilishmadi. Yana bir narsa, boya o'sha Rizanova kanalida klipimiz yo'q edi, hozir klipimiz bor. Barcha muxlislarimizni aynan shu klipni ko'rishga chorlab qolamiz. Rizanova kanalida fevral taronasiga video olingan, mana qo'yilibdi. Nechta ko'ruvlar soni bo'libdi? Oke, bossingchi bitta. 9 ta, hozir bossang 50 ta bo'lib ketdi. Qani bossingchi, ko'ringlar. Necha minut bo'ldi? 1 minut bo'ldi. 7 minutcha bo'ldi mana. Nechta prosmotr? 49 ta prosmotr bo'ldi. 74 ta like, hali dislike yo'q. O'ylaymanki, oxirgacha bo'lmaydi dislike. Ya, baribir bo'ladi dislike. Oke, xohlaysizmi, xohlaysizmi bo'ladi. Endi borgandan keyin qo'yishim kerak bo'ladi dislike. Hozir albatta bu. Demak, yana shunday iltimos bo'lyapti. Endi bu sizlarga havola, sababi juda ham ko'p muxlislar tarafdan bo'ldi. Sababi menga mehmon bo'lib kelishinglarni 1-2 kun avval Jamshid aka aytganlarida tinglab xursand bo'ldim. Bu haqida tinglovchilarga ham aytib o'tdim. Kelishadi, shunday deganimda birgina iltimos qilishdi. Bu Moskvadan bo'ldi, Samarqanddan ham bo'ldi, Buxorodan ham juda ham ko'p muxlislarimiz iltimos qilishdiki, shu qo'shiqdan avvalgi qo'shiq Eslamading deb nomlangan taronani jonli bir kupletini bo'lsa ham tinglasin, sababi konsertda jonli bo'ladi deb aytishadi. Agar mumkin bo'lsa, bu bizga ham esdalik, ham Moskvada bu boshqa bir davlatlarda ko'rayotgan tinglovchilarimizga ham bu kayfiyat ulaydi-da. Albatta, jonli ijro endi baribir bekorga mana konsert dasturini jonli ravishda o'tkazamiz deyotganingiz yo'q. Repetitsiya to'xtab qolmasligi uchun bu juda ham ko'p mehnat talab qiladi. Hattoki radio xonasida ham repetitsiya qilamiz. Studiyada ham marhamat, sizga mana shunday imkoniyat.